Turniga tortinib turaman. Turniga tortingani o'zi bilan bo'lmaydi-da, ukam. Nechinchi sinfsan? 4. Assalomu alaykum. Ряд da nechida turasan? Nima? Ряд da, bundoq bo'yma-bo'y turganda. Bo'yma-bo'y turganda. Ya aka, videoga olyapsizmi? Ha, bo'yma-bo'y turganda nechida turasan? Boshida turmaysan-da, to'g'rimi? Ha. Oxirroqda turasan, to'g'rimi? Oxirrog'ida biz biror uchta to'rtta oldindan turaman oxirida. Oxiridan 3 to'rtta oldin. Kel, yur. Zo'r narsa qilamiz. Qalqonsimon bez degan narsa bo'ladi. Buqoq deb eshitganmisan? Yo'q. O'shani УЗИ qilib tekshiriladi. Men doktorman. Keyin ayangga olib borib ko'rsatasan. Ha. Keyin doktorga ko'rsatadi ayang o'sha qog'oz bilan. Ha. Bu tekshiruvimiz 200 mingdan oshadi o'zi. Ha. Shuni tekinga qilib beraman. Dedi. Ya aka, to'g'risi qo'rqyapman. Nima u? Bu suv, olasan, qo'lingni tekkizib ko'r. Suv, oddiy suv, hech nima qilmaydi. Monetga turib olasan, san o'zing ko'rmaysan deb baribir. Bu tashqaridan ko'ramiz. Yutaman deb o'yladingmi? O'shancha qo'rqdingmi? Ha. Bo'ldi, mana shu. Mana yerda kichkina kistachasi bor. U degani vitamin yetishmasligini hisobiga bo'ying hozir ozgina pastlayapti-da, hali vaqti bor, bemalol. Hozirdan davolanib turib, лечение qilib turib, to'g'rilab olsa bo'ladi. Hozir yugurganing yo'q, issiq bo'lyapti to'g'ri, lekin yurak urishing ham 119 ta ko'rdimmi? Ko'tar. Mana shu turgan kistachalar, mayda-mayda kistachalar. 119 ta, 6. Hali ko'proq ba'zida boksdan ham ichib turaman-da. Объем i 0,4. Instagramga qo'yaman buni, xo'p? Ha. Qarshiliklar yo'qmi? Yo'q, faqat. Mana sizniki olib borib, ota-onangizga ko'rsatasiz. Kamronbek, sog' bo'ling, katta bola bo'ling, xo'p?